Barchalarga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Craft va bugungi videorolikimizda biz sizlar bilan qishloq hayoti 3-qismini olamiz. Qani bo'lmasam biz videomizni boshladik. Bo'lmasa bo'lmasam biz sekin chiqamiz. Merdona boraylikchi, o'tgan qismda aytdi, sirli mehmon keladi. Toq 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 ber, kirsam maylimi? Assalomu alaykum, mer, yaxshimisiz? Aytgan bolangiz shumi? Ha, shu uyingni ko'rsataveradi. Mer, mana shu bolani aytdingmidingiz? Ha, shu uyini ko'rsator. Bo'ldi hozirda. Ammo pulni to'lash, mana shu ketmon bilan boshingizga urib, mo kalkallangizni tuxumga Merga laqtayman. aytma, merga Ha, bo'pti, yur. Yur, Yur, yur. bo'ladi mer. Dadang bo'lsa hamda yur orqamdan. Uyini ko'rsatay men. Kelyapsanmi? Sizlar videoga like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana o'tgan safar mana shu uyni ta'mirladim. Ko'r, senga mana shu uy. Mer aytdi. Qani? Qani, yotchi managa. Demaymizlar. Yaxshimi? Ha, bo'ladi. Bo'ldi bo'lmasam. Bo'pti bo'lmasam, pulini qachon berasan uyni? Mer beradi. Ha, bo'ldi bo'lmasam. Yaxshi Ketdik. Merdan pul olamiz endi. Merdan pul olamiz endi. Ketdik. Qani? Assalomu alaykum, mer, pul to'laysizmi? Ha, to'layman. Chetda turib. Qancha turasiz yana siz? Ha, siz qayerda qancha turasiz? Bering pulni mana shu yerda hozir. O kallangizga uraman hozir. Yaxshi ekan qishlog'i. Bo'lmasam, voy, archer, archermisan, kimsan? Yo charimmisan? Nima edi? Aylanmasdan jim tur. Voy, voy, nima uryapsan? Ishing nima? Bo'lmasa bolalar biz poliz ekinlarimizga qaraymiz. O'smabdi hech narsa. Bolalar, sizlar videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, bolalar ko'ryapsizlar muomalasini. Ey, urormagin jinni. Tegib ketdi. Jonimni chaqib qo'yapsan. Mol poliz kimniki? Qaramaysizlarmi? Bilmayman. Короче, o'zim yozdirib chiqaman. Yana ish, yana ish. Mer to'lamaydi pulni. Plus mer. Sizlar videoga like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, sal xursand bo'lgan bo'lardim obunachilar. Agar sizlarga ham mana shu o'ynayap turgan Kompot qishlog'i 13-qishloq kerak bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib, kommentga yozib qoldiringlar. Men o'zi sizlarga Menga qishloq bilan tanishtirmaysanmi meni? Qishloq bilan mana, короче, mana meni uyim. Yaxshi. Mana men o'rtog'imni uyi, jiddel. Uyda yo'q ekan, ketdik. Birovning uyiga kirmaslik kerak, befarosatligi u. Ketdik. Kartoshka yeb olay, to'xtab tur, pishmagan bo'lsa ham. Ma, go'sht beraymi? Ber. Ber. Sandig'ingga solib Tasha, tezda mashdan kallangga quya deydigan bola ekansan, da kir tezroq. Urib yurmagin endi, o'lib ham qolmay. Opa, steak qaydan olding? Shahardan keldimi? Ha, Osh. shahardan olganman. Osh, mazza ekan, ha, ketdik, yur. Ketdik. Yo, katta minora, u kechqurunlari chiqib tepalarda yulduz sanasang bo'ladi. Betingga sepkil toshib ketadi keyin. Короче, mana shu merni uyi, tog'angni uyi ekan. Maytlar, mana kerakli joylar. Mana, mana haligi seni uying, maytlar kichkina uychalar. Mayt bizda nima? Ombor. Hay. Mayt. Nimalar bor bu yerda? Короче, короче, haligindaqa birorta oqim, suv oqimi, tornado, parnado, zombi, pombi apokalipsis bo'lib qolsa, mana shunday shunday olaveramizda qo'rqmasdan. Bo'pti, xayr bo'lmasa. Bo'pti. Yana xabar olgani kelaman. Bu yerda balo ham yo'q ekan. Yo, bolalar, videoni ko'rdinglar, video yoqqan bo'lsa videoga bir dona like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. 4-qismi uchun Like 5 ta likedan keyin 4-qismi. Videomiz tugadi.